Assalomu alaykum barchaga, mana bugun sizlar bilan men, Adham Uz kanali admini Adham Mamusaliyev. Do'stlar, bugun biz kazan somsa tayyorlaymiz. To'liq videoni YouTube'da Adham Uz kanalida ko'rishingiz mumkin. Qani unda boshladik. Xamir tayyorlab olganmiz, endi qo'yamiz. Yuqori qilsak yaxshi pishadi. Qozonimizni somsa qilamiz. Duxovkamiz ham bor, endi qozon somsa baribir boshqacha bo'ladi. Tandirnikidek bo'ladi-da. Ham yuqori qilib nima qilib olamiz. Asal tayyorlab olganmiz. Hammasi. Go'sht, qalampir, kartoshka, piyoz, hammasi, murch, hammasi so'yilgan. Bittasini uzamiz. Endi muzikali tanaffus e'lon qilamiz. Havamı damamı kanımı balaca oynadı. Ramımı damağı damağıma baskı aynadı. Bu gece, bu gece, bu gece. Bu gece, bu gece, bu gece, bu gece. Havamı damamı kanımı balaca oynadı. Ramımı damağı damağıma baskı aynadı. Bu gece, bu gece, bu gece. Bu gece, bu gece, bu gece, bu gece. Bu gece, bu gece, bu gece. Teli ince, yakına gel görüm. Gemi gönce, xumar xumar gece gece. Kechalarimi gün davom edirsen say gecelerimi. Bostir gecem. Obunachilar, kazan somsamiz tayyor bo'ldi. Hozir ochib ko'rsatamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Sharmanda qilmasa bo'ldi shu. Так. Опа, da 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 dam. Опа, somsamiz tayyor. Bu somsani yemabsiz, bu dunyoga kelmabsiz deydi. Mana somsamiz tayyor. Endi ta'mini ko'ramiz. Bitta-bitta likelarni bosamiz. Xudo xohlasa endi tez-tez yangi videolar chiqarishga harakat qilamiz. Somsamiz tayyor. Do'stlar, mana somsamiz tayyor bo'ldi. Endi ta'mini ko'ramiz. Juda yaxshi chiqdi lekin. Ayirlar bosib qo'yamiz, pomidor bosib qo'yamiz.